yorishtirib osmonni, qo'lga tutib Qur'onni, sayqallatib iymonni, kelgan eding Ramazon, mana endi bildirmay, didoringga to'ydirmay, hajr o'tini so'ndirmay, xayr deding Ramazon, ko'ngillarni yayratib, bulbullarni sayratib, g'animlarni qiyratib, kelgan eding Ramazon, ko'ngilni vayron etib, bulbulni hayron etib, yuraklarni qon etib, xayr deding Ramazon, boylarni saxiy qilgan oy, nochorlarga baxt edi yor, yana bir yil kutamiz seni mushtoq, xayr endi mohi Ramazon, duolar ijobat oy eding, do'zaxdan panoh eding, dillarimiz endi vayron, xayr endi mohi Ramazon.